Hammaga salom dostlar, sizlar bilan Pullmaker. Dostlar, bugungi videoda yana bitta airdropni ko'rib chiqamiz. Bu safargi airdrop juda ham oddiy, juda ham oson. Faqatgina o'zingizni, demak, MetaMask kashalogingizni ulashingiz kerak, xolos, bo'ldi. Demak, mavzu, airdropni mavzusi, ya'ni loyihani mavzusi yana metavselenniy, ya'ni o'sha virtual dunyoga bog'liq. Demak dostlar, oxirgi paytlarda ko'p airdroplar chiqyapti kanalda. Menimcha buni yomon joyi yo'q. Birinchidan hozir bozorda, umumiy bozorda juda ham zerikarli holat, ya'ni yo pastga yo tepaga harakat yo'q. O'rtadamiz. Umuman olganda hozir bozorda sotib oladigan vaqt ko'p altcoinlar, ko'p chiroyli altcoinlar zo'r baholarda. Demak, bu kunlarda esa men airdroplar haqida video chiqarishni boshladim. Sezgan bo'lsanglar, oxirgi videolar hammasi airdroplar haqida bo'lyapti. Demak, airdroplar haqida fikrim shunday do'stlar. Airdroplarni hammasiga ishonish kerak emas, ammo bir chekadan o'sha eng kamida minimum yaxshi deganida qatnashib, demak, 10 tasidan bittasi bersa ham, ikkitasi bersa ham biz uchun bu tekin narsa bo'ladi. Shuning uchun menimcha airdropda qatnashish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun yana bitta proyektni ko'rsatmoqchiman do'stlar. Kelinglar, bunda ham qatnashamiz. Menimcha zarar qilmaydi hech kimga. Demak, eng yaxshi tarafi bizdan hech qanaqangi sredstva, ya'ni hech qanaqangi pul kiritish kerak emas. Shu joyda juda ham foydali, ya'ni siz omadingiz kelsa qaysidir airdropdan yaxshi pul ishlaysiz. Demak, omadingiz kelmasa eng kamida o'sha airdrop katta pul bermaydi yoki hech narsa bermaydi. Shuning uchun do'stlar, mana shuni hisoblaylik. Ya'ni hisobga olamiz airdroplarni. Hammasi ham zo'r emas. Hozirgi do'stlar, bu sizlarni qo'rqitish yoki nimagadir ogohlantirish emas. Men prosta xohlamaymanki o'sha sizni demak nimanidir umid bilan kutib, keyin bu narsadan hech narsa chiqmasa bu juda ham yomon narsa. Shuning uchun shunaqa holatga tushmasliklaringizni xohlardim men. Kelinglar, yangi loyiha haqida ozgina gapira beraman, saytini ko'rsataman, keyin esa airdropda qanday qatnashishni ko'rsataman. Juda ham oddiy do'stlar. Demak, yangi loyiha bu CryptoBox deb nomlanadi. Demak, bu yerda yozyapti. CryptoBox это виртуальная метавселенная, где игроки могут играть, создавать, владеть и монетизировать свои внутренние опыты. Demak, do'stlar, bu yerda o'sha virtual dunyo, yana shu. Hozir umuman olganda menimcha 2022-yil mana shu mavzu trendga chiqadi, ya'ni virtual dunyo. Bilsanglar, demak, Facebook bu ish bilan shug'ullanyapti. Hozir eshityapman do'stlar, ba'zi proyektlarga Microsoftni bilasizlar, ha? Microsoft korporatsiyasi ham kirishgan do'stlar. Umuman olganda juda ham katta-katta mana shu IT sohasidagi kompaniyalar, korporatsiyalar bu, demak, mavzuni ko'tarishyapti. Menimcha keyingi 1-2 yil ichida mana shu mavzu trendda bo'ladi. Demak, bu yerda ham o'sha virtual dunyo haqida gap ketyapti. Odamlar o'yin o'ynashi mumkin, demak, o'zlari yaratishi mumkin personaj yoki bo'lmasam yer sotib olishi mumkin. Va albatta o'yin ichida o'yin o'ynab pul topishlari mumkin. Наш основной служебный токен, который позволяет вам покупать и продавать земли и активы. Demak, ticker shunday nomlanadi, CBOX ko'rib turgan bo'lsanglar. Kelinglar, hammasini o'qib o'tirmaymiz, ammo eng kerak joylarini o'qiymiz. Цена листинга составляет 1 дона CBOX 3 долларга тең экан, достлар. Ko'rgan bo'lsanglar. Demak, bu yerda 15 kun qoldi do'stlar, ko'p qolmadi, 2 hafta ichida, demak,
bu yerga kirib airdropni olishimiz kerak. Bu qanday sodir bo'lishini hozir hammasini tushuntiraman. Shoshilmanglar. Albatta airdropni olamiz do'stlar. Avval loyiha haqida ozgina tushunchaga ega bo'laylik. Demak, bu yerda har xil texnik taraflari yozilgan, o'qib ko'rishingiz mumkin. Va opisaniyada silka qoldiraman, o'sha joydan o'tishingiz mumkin. Demak, endi airdropni o'ziga kelsak, airdropga 10 million token ajratilgan, bu juda ham katta. Demak, kam vaqt qoldi. Bu loyihani o'zi Ethereum tarmog'ida qilinyapti. Demak, hisobga olib qo'yinglar. Siz hozir airdropdan o'tsangiz, airdropda 10 ta token berishadi sizga. Hozir hammasini tushuntiraman. Bu yerda ko'rsatilyapti do'stlar. 10 ta token berishadi sizga airdropda qatnashganingiz uchun. Eslatib o'taman. Bitta tokenni bahosi o'sha birjaga chiqishi bilanoq 3 dollar bo'ladi. Bilasizlar, birjaga chiqqandan keyin tokenlarning bahosi odatda yaxshigina 1-2 barobar ko'tariladi-yu, keyin pastga tushishni boshlaydi. Demak, siz agar tokenni chiqishi bilan sotishga ulgursanglar, ancha yaxshi pul ishlashingiz mumkin. Albatta, ruxsat bersa, hali ko'ramiz yana. Ruxsat bersa deganimda, ba'zida loyihalar, airdroplar o'sha listingdan 1-2 kun yoki 1 hafta keyin berishadi. Masalan, bugun listing bo'lsa, 1 hafta keyin sizga o'sha airdropni tokenlarini berishadi. Nima uchun? O'sha demak, listing kuni siz hamma airdropda qatnashganlar hamma tokenlarni sotmasligi uchun. Bu ular uchun zarar bo'ladi. Bu loyihada qanday bo'ladi? Ko'ramiz do'stlar. Undan keyin do'stlar, bu yerda referalni programma bor. Referalni programma bilan bitta odam uchun 10 ta token yana berishadi. Demak, maksimum siz eng ko'pi 50 ta odam yig'ishingiz mumkin, undan ortiq emas. Demak, siz tokenlaringizni chiqarib olishingiz uchun ham demak, minimalka 50 o'sha token, ya'ni siz 10 ta tokenni olasiz, keyin yana 4 ta odamni taklif qilasiz va 40 ta sizga o'z-o'zidan yangi token beriladi. 50 ta tokenni chiqara olasiz. Minimalka 50 token. Do'stlar, shuning uchun eslatib o'taman. Albatta, o'zingizlarni orqangizdan odam qo'shinglar. Demak, 4 ta odamni qo'shish menimcha muammo keltirmaydi. Demak, bu yerda yozilib turibdi. Soat 7 da UTC 8 ko'rsatilyapti. 19 fevral kuni aerodrop tugatiladi. Demak, soat 7 hozircha bilmayman. Do'stlar, soat nechida men Telegram kanalimga yozib qoldiraman. U Toshkent vaqti bilan qancha bo'lishini yoki o'zlaringiz Google ga yozsanglar ko'rsatadi. 7 UTC 8 da. Ya'ni UTC 8 vaqti bo'yicha. Albatta, Telegram kanalga obuna bo'linglar, o'sha joyda yozib qoldiraman do'stlar. Pastda ogohlantirish bor, mana eng oxirgi bandda yozilib turibdi. Siz qanaqadir sub akkauntlarni ishlatishga harakat qilmanglar yoki bo'lmasa qanaqadir manipulyatsiya qilishga harakat qilmanglar do'stlar, ya'ni o'z-o'zingizga referral bo'lib, oxir oqibatda siz tokenlarni olmasligingiz mumkin. Bu yerda o'qib ko'rsanglar, yozishgan hammasini. Demak, bu yerda ishadi. Demak, juda ham qiziq. Boshlang'ich bahosi 3 dollar. Umuman olganda bu juda ham katta baho. Uniswap'da do'stlar, qaranglar, e'tibor beringlar. Uniswap'da, Coinbase'da, keyin Binance'da listing qilishni demak rejalashtirishyapti. Bu degani do'stlar, bu hazil birjalar emas. Binance umuman yoki Binance, Binance ili Binance. Do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar, qaysi biri to'g'ri? Binance ili Binance. Demak, Binance
Eng birinchi o'rinda turadigan kripto birjalardan hisoblanadi Uniswap bilasizlar. Ethereum tarmog'ida detsentralizovanniy birja hisoblanadi. Coinbase ham yirik birjalardan bittasi do'stlar. Juda ham ajoyib. Bu yerda kontrakt adresi ko'rsatilgan, demak tokenni va opisaniyada ham qoldiraman kontrakt adresini, albatta Telegram kanalimda ham qoldiraman. Telegram kanalimga o'tib kontrakt adresini o'sha MetaMask'ga qo'shish uchun tokenni skopirovat qilishingiz mumkin do'stlar, qiyin emas. Albatta Ethereum tarmog'ida. Demak, yana nima bor? Bu yerda mana token haqida ko'rsatilgan listing sena 3 dollarni tashkil qiladi. Blockchain Ethereum symbol tokeni Cbox adres kontrakti. Saytni o'zidan olsanglar ham skopirovat qilib olsanglar ham bo'ladi, do'stlar. Muammo emas. Demak, tokenomika airdropga 10% ajratilayotgan ekan. Umuman olganda juda ham katta qismi, 10%. Перед продажа 40%. 25% fond, qanaqa fond? Juda ham qiziqarli. 5% partnyori, ya'ni o'sha hamkorlar uchun. Demak, jamoa o'ziga 20% olyapti, juda ham katta qismini olyapti. 20%. Demak, mana shunaqa yer sotilishi bo'ladi. Bilsanglar OpenSea'da yoki o'sha demak Sandbox'da ham bor yerlar sotishadi o'zini, demak virtual dunyosidagi. Bu yerda ham shu yer sotuvi bo'ladi, do'stlar. Dorojniy karta bor bu rejalari, do'stlar. Albatta kirib o'qib ko'ringlar. Mana daje, do'stlar, 1-kvartal 2022-yilda перед продажадан кейін мана листинг на Uniswap, Upbit, Coinbase и Binance. Мана шу 1-кварталда, шу йилни 1-кварталда листинг қилишга ҳаракат қилишади. Қилишади ҳам менимча, Binance-да, Coinbase-да бу жуда ҳам менимча катта нарса, чунки Binance-га ҳама токенларни ҳам қўйишмайди, дўстлар. Shuning uchun erinmanglar, do'stlar, 4 ta odamni qo'shish qiyin emas. Siz 50 ta monetani oling. Boshlang'ich narxdan bo'lsin 50 ta moneta. Har biri 3 dollardan hisoblanglar, qancha bo'ladi? 150 dollar bo'ladimi? Keyinchalik qancha bo'ladi bahosi, uni xudo biladi, ya'ni ko'tarilishi mumkin baribir. Bu yerda butun o'sha demak, dorojniy kartani o'qib chiqishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin va albatta partnyori, ya'ni hamkorlar. Bu yerdan eng yaxshi biladiganim, do'stlar, Adidas, ko'rib turganlaringizdek, Adidasni hamma biladi. Yana nimalar bor bu yerda? Mana shu birinchi turgan Atari juda ham ko'p loyihalarda uchraydi. O'sha belgisini bilaman, ammo o'z mana shu kompaniya haqida ma'lumotga ega emasman, do'stlar. Ammo ko'p nimalarda uchraydi, loyihalarda. Eng qizig'i bu yerda Adidas bor. Smurfs juda ham qiziq. Ko'rib turibsizlar, do'stlar, loyiha bo'lsa shunaqa bo'lish kerak. Bu yerga hozir demak jamoa yetishmayapti. Loyihalarda hamma vaqt jamoani va endi ba'zi loyihalarda jamoa o'sha maxfiy qolishga harakat qiladi. Eng kamida o'sha o'zini hamkorlarini ko'rsatib qo'yish kerak saytida. Masalan, kechagi aerodropda o'sha juda ham qiziqarli. So many life. U yerda hech qanaqangi hamkor ham yo'q, hech qanaqangi jamoa ham yo'q. Kenry X'da ham o'sha ko'rsatilmagan hech qanaqangi jamoa yoki bo'lmasa hech qanaqangi o'sha nimalari hamkorlari, ammo proyekt yaxshi chiqdi, yaxshi. Hozirning o'zida, hozir bilsanglar, hozir ko'rsanglar nimaga o'tib. 1 sentga yaqinlashyapti hozir bahosi juda ham. 1 haftaning ichida 260% ko'tarilish berdi. Hozir ko'ramiz. Airdropdan keyin ko'ramiz, do'stlar. Hozir esa, do'stlar, navbat airdropga qanday qatnashishni ko'rsataman. E'tibor bilan ko'ringlar, do'stlar.
Demak dostlar, har doimgidek screenshotda ko'rsataman, menimcha hamma uchun tushunarli, oson bo'ladi. Demak, hamma biladi, MetaMask telefon orqali MetaMaskga kiramiz. Albatta, tepada birinchi strelkada ko'rsatilgan tepada u yerni Ethereumga qo'yinglar dostlar. Ethereum tarmog'iga o'tkazasiz va ikkinchi strelkada ko'rsatilgan menyuga kirasiz. O'z-o'zidan browserga kiramiz dostlar. Keyin esa bu yerga в описаниядаги ссылканы вставит кылабыз. O ссылканы кайрдан скопировать кылышыңыз мүмкүн, албатта мени Telegram каналымдан. Telegram каналга өтүңөр, ошо жойдан бемалол нускалап аласыз ва şu yerге вставит кыласыз, достор. Кейин эсе мана şu нимага түшөсүз? Демек, өз-өздөн CryptoBox сайтыга азыргина биз болдук. Ko'rdik nima haqida ekanligini. Sal pastroqqa tushsanglar, demak, boya ko'rdinglar, AirDrop. Boya ruscha turdi, razdacha deb yozib turdi. Mana shu 15 kun qoldi deb turibdi, timer turibdi o'shani ustida. AirDropga bosasiz do'stlar ustiga. Keyin esa sal pastroqda, pastroqqa o'tkazadi o'zi. Mana shu joyiga Telegram kechirasizlar, Telegram. Qanaqa Telegram? MetaMask MetaMask кошелегіңізді адресіні скопировать қырып, мана шу жойге выставит қыласыз ва claim түгмасыны босасыз остыдаге. Ва болды, достлар. Шу білан битті. Сізге 10-та S-box берілады. Баланста көрсатылып тұрыпты. Демек, ортада реферал қанча бергенінің көрсатшады. Ортадаге рефералны 40-таге еткізін. Ва умуми хысабда demak, sizda 50 ta bo'ladi, chiqarib olishingiz mumkin. Withdraw tugmasi orqali chiqarishingiz mumkin. Mana shu 10 ta deb ko'rsatib qo'ygan to'r burchak bor yashil, shuning tagidagi withdraw tugmasi bilan chiqarishingiz mumkin. U yerga bossangiz hozir minimalka 50 coinni tashkil qiladi deyishadi. Shuning uchun do'stlar, 4 ta odamni chaqirish menimcha qiyin narsa emas. Chaqiringlar, eslatib o'taman. Siz 50 tane uzunu çıkarsayız, kança boladı? Bittası, demek, 3 dolardan bosaya. Şunun için dostlar, yerinmemiz, katnaşamız. Koramız 15 günden keyin, airdrop tügeydi. Şunun için, ulgürüşke hareket kılıyorlar dostlar. Menisa, şuna kanka aerodroplarını, ilacı barışa mi asan aerodroplarını, bana şunge okşagen aerodroplarını kılışke hareket kılaman, yani siz qiynalmaylar. Özüm ham qiynalmay, siz ham, yani telefonda kiriş asan bo'lgan, alış asan bo'lgan aerodroplar. Aerodroplar ko'p, testnetler bor. Eğer eshitgan bo'lsanglar, testnetler bu, yangi qilinayotgan tarmoq, yoki swap, o'shan test qilish kerak, u yerda bir dunyo ish qilish kerak, zadacha qilish kerak. U ishi ko'p u yerda. U narsalarni ko'rsatishni xohlamayman. Masalan, Yeva degan testnet bor. Hozir men qatnashib ko'ryapman, ammo juda ham qiyin telefondan ish qilish uni. Shuning uchun do'stlar, eng osonlarini chiqarishga harakat qilyapman. Keyin sekin-asta hammasini qilib o'tamiz. Orasidan qarabsizki, bitta-ikkitasi yaxshi chiqadi. Yaxshi deganda, ya'ni zo'r foyda beradi. Ba'zilari umuman bermasligi mumkin, ba'zilari kamroq berishi mumkin. Shuning uchun mana shuni hisobga olish kerak. Demak, Telegram haqida, Telegram kanalimda bilasizlar chat bor, o'sha kommentariy uchun ochganman. Hozircha do'stlar, u guruhpaga qo'shilib yozish kerak emas, hozircha men o'zim uni dostupni qilib qo'yaman, hammani qo'shib qo'yaman. Demak, u faqat kommentariy uchun do'stlar, men post qilaman, uni tagida agar xohlaganlar yoki savoli borlar kommentariya qilishinglar mumkin. Mana shuning uchun ochilgan narsa do'stlar. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, hozircha u guruhpani o'ziga qo'shilish shart emas. Demak, men hamma narsa bilan shug'ullanishga biroz vaqtim yetmayapti, ammo iloji boricha harakat qilyapman do'stlar. Keyin yana bitta gap, o'sha nima haqida? Oxirgi aerodroplardan bittasi bor. Legion Network. U yerda men o'zim bilmagan holda bitta yolg'on ishlatganman. Kecha bitta obunachimiz yozib qoldi. Demak, javobini berganman. Sizlar ham bilishinglarni xohlayman.
Qareylar. Men olgan o'sha axborot manbasida shunaqa deyilganda, ya'ni esinglarda bo'lsa, o'sha yerda ko'rsatganman, o'sha kodni termasanglar, ya'ni meni referalimni termasanglar, sizga token berilmaydi deb. Xuddi shunday deb menga ham shunaqa aytishgan. Albatta men buni sinab ko'rish maqsadida, demak, referalsiz ochdim. Ochdim va xuddi sizlarga o'xshab oynada hech narsa ko'rmadim. 0 turuvdi o'sha glavniy oynada. U paytda bilmasdim u tarafdan ko'rish kerakligini. 0 turuvdi, keyin men сразу o'yladim, albatta o'sha bermas ekan, значит, to'g'ri bermas ekan deb. Shuning uchun videoni qildim, shunaqa deb. Ya'ni u paytda men o'zim bilmasdim yolg'on gapirayotganligimni. Demak, videoni qildim. Keyin esa bildim, bu tarafdan, profil tarafdan o'z tokenlaringizni tekshirishingiz mumkin. O'sha tarafda berilar ekan. Keyin angladim o'zim bilmagan holda yolg'on gapirib qo'yganligimni. Shuning uchun do'stlar, uzr so'rayman bilmasdan yolg'on gapirganligim uchun. Albatta keyingi videolarda biroz diqqatliroq bo'laman. Demak, umuman yolg'on aralashishini xohlamayman do'stlar. Men referral ketidan quvib yolg'on gapiradigan darajada ablahmasman. Shuning uchun do'stlar, agar kimda kim mendan oldin shu narsani sezgan bo'lsa, o'ylagan bo'lsa, iltimos uzr so'rayman do'stlar. Men o'z auditoriyamni juda ham hurmat qilaman, sizlarni juda ham hurmat qilaman. Nima uchun? Chunki bu mavzuga qiziqayotganlaringiz uchun. Albatta bu kelajak va hurmat qilaman. Shuning uchun do'stlar, e'tiborga olib qo'yinglar iltimos. Demak, umuman olganda AeroDrop bilan bog'liq bo'lgan ish tugadi. Kelinglar o'sha Canary X ni grafikini ko'rsataman va ozgina Canary X haqida gaplashamiz, keyin videoni tugataman do'stlar. Do'stlar, Canary X hozir 1 sentga yaqinlashyapti. Juda ham kam qoldi 1 sentga o'tishiga. 1 hafta bo'ldi. Demak, juda ham yaxshi o'sish ko'rsatyapti. 260% o'sish bo'ldi. Juda ham quvonarli holat va men kutmaganman bu narsani. Demak, kimda Canary X tokenlar bo'lsa, tabriklayman va men hali tokenlarimni sotganim yo'q. Maslahat ham bermayman, sotmanglar, chunki bu loyiha sekin-asta rivojlanyapti. Yaqindagina saytini obnovit qilishdi. Saytga o'tib ko'rsanglar bilasizlar. Bu demak, loyiha DAO bo'lyapti. DAO'ni bir kuni video qilib chiqaraman, xudo xohlasa. Ya'ni detsentralizovanniy avtonomniy organizatsiya, ruschasi, o'zbekchaga tarjima qilmadim hali. Demak, shuning uchun men ishonamanki, demak, yaqin kelajakda mana shu Canary X kamida 10 sentga chiqishi kerak. Shunaqa bo'lishi kerak menimcha. Shuning uchun do'stlar, albatta men hech kimni hali ushlab turinglar deb chaqirmayman. Xohlovchilar sotishi mumkin. Men esa ushlab turgan bo'lardim. Men sotsam ham, masalan, ma'lum qismini sotaman, yarmidan ham kamroq, yarmidan ko'proqni qoldiraman baribir uzoqroq muddatga, chunki yaxshi pul ishlash mumkin bu loyihadan. Umuman olganda start zo'r boshlandi, startga e'tibor bersanglar, odatda endi odatdagidek bo'ldi, zo'r o'sish bo'ldi-yu, keyin pastga tushish bo'ldi, keyin esa yaxshigina tiklanish bo'ldi, juda tez bo'ldi. Men o'ylovdim, bir necha oy pastga tushish davom etadi, mana shu pastda qolib ketamiz deb o'ylagandim. Ammo yo'q. O'zini mana shu joyda qolib ketamiz deb o'ylovdim, 1-2 oy, ammo tez o'zini tikladi, do'stlar. Hozir kapitalizatsiyasi 5 million, 5.5 million atrofida. Tasavvur qilinglar, 5.5 million bu kripto loyiha uchun hech narsa emas, 10 million bo'lsin. Ertaga masalan 50 millionga chiqsa, e'tibor beringlar, narxi o'z-o'zidan ko'tariladi. Shuning uchun eng zo'r aerodroplardan bittasi bo'ldi. Esinglarda bo'lsa, bu yerda ham biz hech narsa qilmaganmiz. Telegram kanaliga qayergadir a'zo bo'lganmiz, bo'ldi. Saytida hech qanaqangi, demak, o'sha komandani a'zolari ko'rsatilmagan yoki hamkorlar ko'rsatilmagandi. U yerda ham biz kutmagandik hech narsani, to'g'rimi? Shunaqa gaplar. Shuning uchun
Hozirgi qilayotgan aerodroplarda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Ba'zilarida kutmagan joydan zo'r bo'lib chiqishi mumkin, ba'zilari yaxshi kutilgan joyi, masalan, skam bo'lib chiqishi mumkin. Shuning uchun do'stlar, hech kim bilmaydi bu narsani. Meni lichniy strategiyam shu aerodroplarda qatnashib, bir chekadan va qaysidirlari yaxshi foyda beradi baribir. Meni stavkam 10 da bittasi, ya'ni 10 ta loyihadan bittasi yaxshi nima berish kerak, foyda berish kerak. Shunaqa gaplar do'stlar. Kanalni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Bilsanglar, o'sha kanalim o'zimni qilayotgan ishlarim haqida, ya'ni bu mavzuda qilayotgan ishlarimni yoritib boraman. Mana o'sha o'zimni qatnashayotgan aerodroplarimni ham yoritishni boshladim. Bu ham shunga kiradi, meni qilayotgan ishim do'stlar. Kim qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, juda ham xursandman. Ko'ryapman, kim like bosayotgan bo'lsa, kommentariy yozayotganlar juda ham katta minnatdorchiligimni bildiraman. Albatta, obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'p qismi, ya'ni obunachilarning ko'p qismi obunasiz ko'rishyapti, do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, zarar qilmaydi. Telegram kanalimiz bor, albatta, o'tib ko'ringlar, yoqsa albatta obuna bo'linglar u yerda. Har bitta postni tagida kommentariya bor, kommentariyada gaplashishinglar mumkin. Foydali yangiliklar, foydali o'sha ma'lumotlarni chop qilaman u yerda. Shuning uchun do'stlar, bu mavzuda hech kim qochib keta olmaydi. Erta yoki kech hali ko'rasizlar qanday trendga chiqadi bu mavzu. Kripto dunyo umuman olganda. Shuning uchun do'stlar, biz hozirdan harakatimizni qilishimiz kerak deb o'ylayman. Statistika bo'yicha o'sha eng yaxshi pul ishlaydigan treyderlardan ham zo'r pul ishlaydigan investorlar bu erta investorlar, ya'ni erta degani masalan Coca-Cola'ni chiqqan paytida sotib olganlar, ya'ni investitsiya qilganlar yoki bo'lmasam qaysidir kompaniyaga chiqishi bilan eng boshida investitsiya qilganlar. Shunaqa bu yerda ham kripto dunyoda ham shunaqa eng boshida investitsiya qilganlar 5-10 yil o'tib juda ham katta foyda olishadi. Buni statistika, dunyo bo'yicha statistika ko'rsatib turibdi. Shuning uchun do'stlar, kuzatishda davom etamiz. Demak, men esa videoni yakunlayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr, hammaga sog'lik, salomatlik, albatta katta foyda, katta prebil do'stlar.